Mana sadaqani savobi yetishiga dalil Imom Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadis. Shunday bir toifa ulamolar bor, o'lini amali faqat o'zi bilan edi. U o'lgandan keyin amali to'xtaydi. Qolgan tiriklarni uni orqasidan qilgan ishidan savob yo'q deganlar ham bor. Yo'q, tiriklarni qilgan amallaridan o'lganlarga ham savob bo'ladi degan toifalar ham bor. Mana ahli sunna val jamoat e'tiqodida siz bilan bizda bor. O'liklar tiriklarni qilgan ishlaridan foydalanadi. Mana endi sadaqa qilsa mayyitga savob yetishiga dalil Imom Buxoriy va Muslimdan Oysha onamizdan bir kishi aytdiki, "Ya Rasululloh, to'satdan onam vafot etdi. O'ylaymanki, agar gapira olganida uni nomidan sadaqa qilishimni so'rar edi. Agar onamni nomidan sadaqa qilsam, onamga ajr savobi bo'ladimi?" deb so'raganida payg'ambarimiz ha deb javob berdilar. Mana Buxoriy va Muslimdan hadis, sadaqa qilaman, onamga savob bo'ladimi? Boradi deyapti. Anna imratan min Juhaynata ja'at ila nabiy sallallohu alayhi vasallam faqalat inna ummi nadarat an tahujja. Banu Juhaynadan bo'lgan bir ayol kelib, "Ya Rasululloh, onam vafot etib ketdi. Haj qilishni nazr qilgan edi. Onamni nomidan haj qilsam bo'ladimi?" Qola Nabiy sallallohu alayhi vasallam hujji anha. Uni nomidan haj qiling dedilar. Aroayti law kana ala ummiki daynun akunti qadiyatan? Agar onangizni qarzi bo'lsa uzamidingiz dedi. Ayol ha dedi. Rasululloh aytdilar, uqdulloha fallohu ahaqqu bil vafa. Rasululloh aytdilar, Allohning qarzini ham ado qilinglar. Alloh vafo qilishga haqlidir. Nazr qildimi demak qarz bo'ldi. Yaxshi bo'lib qolsam bitta qo'y so'yaman. Yaxshi bo'lib qolsam biror ro'za tutib beraman. Nazr qildingizmi, atadingizmi? Bu yelkangizdagi qarz. Alloh nasib qilsa shu yozga chiqsa bir quduq kalatib beraman mahallaga dedi otangiz. O'tib ketdi. Nazr qildi. Bola uni ado qilishligi kerak bo'ladi. Modomiki bunga qodir bo'ladigan bo'lsa. Qur'on o'qib bag'ishlashlik. Mana qarz masalasida agar o'zini farzandi mas, begona odam birovni qarzini uzaman desa, bu ham mumkin bo'ladi. Abu Qatoda roziyallohu anhu hadisi, bir kishi o'ladi, 2 dinor qarzini Abu Qatoda roziyallohu anhu bo'yniga oladi. Rasululloh janozasini o'qiganlaridan keyin ertasi kuni qarab payg'ambarimiz Abu Qatodani ko'rib, "Ey Abu Qatoda, kechagi qarzni uzib qo'ydingizmi?" dedi. "Ya Rasululloh, kecha o'ldi-yu" deganda Rasulullohning ranglari o'zgarib ketdi, norozi bo'lgan edi. Yugurib borib uzib keldi. 2 dinor edi. Shunda payg'ambarimiz aytdilar, "Al-ana baridat alayhi jildatuhu." Mana endi teri badani sovidi uni dedi qabrida. Demak, mumkin bo'lar ekan. Qur'on o'qib bag'ishlashlik. Buni ham kimdir savobi yetadi deydi, kimdir yetmaydi deydi. Mana biz nima deb e'tiqod qilamiz? Birodarlar, o'tganlarga Qur'on o'qib duo qilib bag'ishlash albatta ularga savobi yetadi. Necha yil, necha zamondan beri biz yurtimizda yashab kelgan musulmonlar shuni qilgan, hech kim inkor qilmagan. Badriddin Ayni rahmatullohi alayhi o'zining Sahih Buxoriyga yozgan sharhida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ikkita qabrni oldidan o'tib ketayotib, bir daraxtning novdasini sindirib ikkiga bo'lib sanchib qo'yganini bilasizlar. Shunda aytdilar Rasululloh, shoyat shu sabab bulardan azob yengillatilsa. Ya'ni yusabbihu lillahi ma fis samawati va ma fil ard. Osmonlar yerdagi hamma narsa tasbih aytadi. Valakin la tafqahuna tasbihahum. Sizlar tushunmaysizlar tasbihini. Shu ikkita novda qurugucha nam bo'lar ekan, demak tasbih aytadi. Shuni tasbihidan mana qabrda yotganlar foydalansa deyapti. Shu hadisiga Xattobiy aytadi. Bu hadisda qabr ustida kitobi azizni, Qur'onni o'qish mustahab ekaniga dalil bor. Chunki dov daraxtning tasbihi tufayli mayyitga azob yengillatish umid qilinar ekan, Qur'oni Karimni tilovatida umidvorlik baraka yana ham kattaroq bo'ladi. Demak mumkin birodarlar. Imom Azam Abu Hanifa rahmatullohi alayh va Imom Ahmadlar aytishgan, Qur'on qiroatining savobi mayyitga yetadi. Shu fikrni qo'llagan ular. Qur'on o'qisa tiriklar albatta ajri inshaalloh yetadi. Bunga dalil Abu Bakr Najjorning Sunan kitobida Ali roziyallohu anhudan qilgan ushbu rivoyati. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar, kim qabrlar o'rtasida o'tib qolib, Qul huvallohu ahadni 11 marta o'qib, so'ng uning ajrini o'lganlarga bag'ishlasa, unga o'lganlarning adadicha savob beriladi dedilar. Doriqutniy rivoyat qilgan. Yana o'z sunanida Anas roziyallohu anhudan marfu shaklda rivoyat qilinadi. Kim qabristonga kirib Yosin surasini o'qisa, o'sha kuni ulardan azob yengillatadi. Demak, birodarlar, savob yetadi. Savob yetadi. Maqal ibn Yasordan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Iqra'u ala mautakum Yasin." Abu Dovud, Ibn Mojah. Rasululloh aytganlar, o'liklaringizga Yosinni o'qinglar. Mana to'g'ridan to'g'ri hadislarda payg'ambarimiz siz bilan bizni bunga buyuryaptilar. Umuman olganda bizning mazhabimiz, Hanafiy mazhabida barcha mo'tabar manbalarida sadaqa, ro'za, tilovat, boshqa amallarni ana shu savob yetishida alohida to'xtab o'tilgan. Mana jumladan Al-Hidoya, Bahrur Royiq, Badoi kitoblarda munosabalarni savob borishi haqida ham so'z ketgan. Yana Roddul Muxtorda shunday bir narsani o'qiymiz, birodarlar. Ibn Hajar Makkiydan aytiladi. Birov qabriston ahliga Fotiha surasini o'qisa, savob ularning o'rtasida taqsimlanadimi yoki har bittasiga o'sha va'da qilingan savob boradimi deganda, har bittasiga alohida savob boradi deb aytilgan. Biz o'tgandan keyin musulmon kishi Qur'on o'qib orqasidan savob bag'ishlashlikni to'g'ri deymiz va bu to'g'ri narsa, birodarlar. Sadaqa joriya. Sa'd ibn Uboda roziyallohu anhu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldiga kelib, "Ya Rasululloh, men yo'qligimda onam vafot etib ketdi. Onamni nomidan sadaqa qilsam, onamga ajr boradimi?" deb so'radi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar: "Na'am. Fa inni ushhiduka anna hayitil mihrab sadaqatun anha." Sa'd ibn Uboda roziyallohu anhu payg'ambarimizdan ha degan javobni olganidan keyin aytdilarki, guvoh qilaman sizni, falon joydagi hosildor bog'im Allohning yo'lida sadaqa dedi. Demak, mayitga savob boradi. Bu hadisni juda ko'p marta takrorlaganmiz. O'rni kelganda buni ham o'qib qo'yamiz. Iza mata ibn Adama inqata amaluhu illa min thalath. Bir musulmon banda o'ladigan bo'lsa, hamma amallari uziladi, to'xtaydi, faqat 3 ta amaldan unga savob borib turadi. Sadaqatun jariyatun. Musulmonlarga foydasi tegib turgan sadaqasi bo'lsa, asfalt solib qo'ydimi, ko'prik solib qo'ydimi, quduq kavlab berdimi, transformator qo'yib berdimi Allohning yo'lida, musulmonlarga foydasi tegayotgan sadaqa joriya qilgan bo'lsa, o'tib ketgan odamga savob borib turadi. Va ilmun yuntafa'u bihi. Ilm qoldirib ketgan bo'lsa, ilm o'rgatib ketgan bo'lsa, shu ilmdan o'ziga savob boradi. Va waladun solihun yad'u lahu. Agar solih farzandi bo'lib, agar uni haqqiga duo qilib tursa, bundan ham savob boradi. Mayitdan, otadan yoki onadan meros qolgan bo'lsa, pul qolgan bo'lsa, taqsim qilinmay turadi, toki qarzlari bo'lsa uzilib olmagunicha. Shunaliga ota-onani o'zini pulidan qarzini uzishlik to'g'riroq bo'ladi. Bola chaqaga bo'lib olib turib, keyin qarzi bor ekan deb kelinmagani to'g'ri bo'ladi. Avval uzib qo'yishlik kerak, hujjat dalil bilan kelgandan keyin qolgan narsa taqsim qilinadi. Sadaqa joriyaning eng afzallaridan biri bu suv chiqarib berishlik. Odamlarga suv chiqarib berishlik. Istaidu billah. Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alayna minal ma aw mimma razaqakumulloh. Alloh taolo Qur'onda do'zaxiylarning holidan xabar berib shunday deydi. Do'zaxiylar jannatiylarga xitob qiladi. Bizlarga ham suvdan yo Alloh sizlarni bahramand qilgan narsalardan to'kinglar deb nido qiladilar. Suv beringlar bizga ham, o'zinglardagi bor. Buxoriy va Muslimdan keltirilgan hadisda Abu Hurayra roziyallohu anhudan qola Rasululloh sollallohu alayhi vasallam baynama rajulun yamshi bit-tariq iza ishtadda alayhi al-atash. Bir kishi ko'chada ketib borar ekan, yo'lda ketib borar ekan, chanqab ketdi. Fawajada bi'ron fanazala fiha fashariba. Quduqqa tushdi, suv olib ichdi, qaytib chiqdi. Faiza kalbun yalhat ya'kulu sara minal atash. Chiqsa bir it chanqoqdan, holi qurgandan tuproqni yalayotgan edi. Faqala rajulu laqad balagha hadal kalbu minal atashi mithla alladhi balagha minni. Bu it ham menga o'xshab chanqabdi dedi. Fanazala al-bi'ra famala khuffahu. Tushib kavushiga yoki kalashimi nima deymiz, oyoq kiyimiga suv quyib olib chiqdi. Summa amsaka bi fihi hatta saqol kalba. Olib chiqib itni tumshug'iga tutdi, itni sug'orib qo'ydi. Itni sug'orib qo'ydi. Fashakarallohu lahu faghafara lahu. Alloh taolo unga undan rozi bo'ldi-da, bu bandasining gunohini kechirdi. Shunda sahobalar aytishdi: "Ya Rasululloh, bu hayvonlarga qilgan yaxshiligimizdan ham bizga ajr bormi?" deganida payg'ambarimiz aytdilar: "Ha, har bir jigarda savob bor. Ya'ni jonli narsaga rahm shafqat qilindimi, unga albatta ajr bo'ladi" deb aytdi. Demak, qodir bo'lsangiz, birodar, otangizni nomidan, onangizni nomidan bir quduq kavlatib, odamlarga bir ehson qatori taqdim qilib qo'yadigan bo'lsangiz, modomiki shu suvdan odamlar ichar ekan, hayvonlar, parrandayu darandalar ichar ekan, albatta ota-onaga bu narsadan ajr bo'ladi. Ha, bir marta dasturxon solib odamlarni chaqirib qo'ysa ham, bu ham ehson, lekin bu razviy ehsonda bu. Ha, asfalt solib qo'ysin, odamlar foydalanadi. Transformator qo'yib bersin, yangi uchastkalarda odamlar pul yo'q, svet yetisha olmayapti. Kanalizatsiya kavlatib bersin. Savobli bo'lgan ishni qilib berib qo'yingki, davomiy bo'lsin. Razviy ehson, и многоразовый ehson bizning tilda mana. Demak, suv chiqarib berishlik aytilingan ulug' savobli amallardan ekan. Mana bitta itni sug'orib qo'yganligi uchun Alloh taolo gunohini mag'firat qilyapti. Endi namozxon, ibodatda bo'lgan musulmonlarni suv bilan sug'orishi qanchalar ajr bo'ladi, birodarlar? Endi pulimizni puldor akalar qayoqqa sarflashni ham o'rganaylik. Hadeb imoratni zebi ziynatiga har qarachini mramor qilishligu, falon joydan olib keldi moji hosil deb maqtanishlikka-yu, otangizga savob borsin, otangizdan ham qolgandir o'sha pul. Quduq kavlab berib qo'ying. Qilib berib qo'yinglar. Mahallada o'sha qishga ko'mir yo'q odamlar bor. Tirishligini o'tkaza olmayotgan, otamga borsin savobi, onamga borsin savobi deb qilsanglar, albatta ajr boradi, birodarlar.